Voiz dedi taqdir shul. Bu jahoniy iroda tillar yo'qolar butkul. Bir til qolur dunyoda. Ey voiz pastga tushgin. Bu gap chiqdi qayerdan? Navoiy bilan Pushkin turib keldi qabrdan. Kim darg'azab, kim hayron chiqib keldilar qator. Dante, Schiller va Byron. Firdavsiy Balzaktago. Vazingni qo'y birodar. Sen aytganing bo'lmaydi. Barcha dedi barobar. Ona tilim bo'lmaydi. Hey,